24 oktyabrga chiqadigan avtobuslarimiz nomeri 389 426. Mana bu yerda mana 345. Bunisi 950. Mana shu avtobuslarimiz nasib bo'lsa ochiq bilan chiqib ketadi. Kuniga 2-ta, 3-tadan chiqib ketadi. Bu davlatimiz tomonidan qo'yilgan Uztrans kompaniya bo'lib. Mana avtobuslarimizni orqa tomonlari. Mana bu mana 2 avtobus ham ko'rsatib qo'ydik. Mana ismini jahon ko'rsatib qo'yaman. Avtobusda ishlayman. Mana shu video chiqaramiz, videoga mana o'zimni video qilib chiqaraman. Lekin mana ismim Jahon. Mana shu videoga qo'ygan roliklarni bunisi bizni videoni o'g'irlab, o'zlarining raqamlarini qo'yib, men Jahongirman deb odamlarning kartasini pulini tushirib oladi. Shunday bo'lmasligi uchun mana shuni WhatsApp orqali mana ko'rishib gaplashib